tabiiy yorug'likda ko'rishingiz mumkin. Tekis holatda tunuka ishimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ya'ni mana bu chekkadagi gulimizni 1 metrini 90 ming so'mdan, tunuka fonni 1 kvadrat metrini 140 ming so'mdan qilib berdik. Buni ham qo'shib hisoblaganda xonadon egasiga bizni qilib bergan ishlarimiz. Assalomu alaykum, uyga tunuka fon qilmoqchi bo'lib yurgan hurmatli vatandoshlar, sizlar bilan har doimgidek Kamina usta Shohruxbek. Bugun 12-may 2026-yil. Biz yana bir xonadonimizni tunuka fonishini Farg'ona viloyati Vadilda mana shunaqa go'zal holatda bitkizib berdik. Videoda oxirigacha ko'rsangiz, har doimgidek video oxirida bu xonadonimizni to'liqligicha necha pulga bitirib berdik hamda bu xonadonimizga qancha kvadrat tunuka rasxod qildik. Albatta aytib o'tamiz. Undan oldin bu xonadonimizni qayerlarda tunuka fon bo'ldi biz aytgan narxga albatta o'zingiz ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Xonadonimizni mana shu uzun ko'rinishdagi darvoza xonasi ikkiga bo'lingan holatda, o'ng tomondagi ochiq ayvoni, chap tomondagi ochiq ayvoni, undan tashqari ichkari shapka va tashqari shapkalari aylanasiga va bundan tashqari mana bu kichkinagina joyini ham to'liqligicha tunuka fon qilib berdik. Xonadonimizni tunuka fonishi ko'ngildagidek juda ham ajoyib ko'rinishda bo'lib bitdi. Dilni xira qiladigan joylari bo'lmadi. Xudo xohlasa, tabiiy yorug'likda ko'rishingiz mumkin. Tekis holatda tunuka fon ishimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xonadon egasi bizning ishlarimizni YouTube tarmog'idan juda ko'p yillardan buyon kuzatib borar ekan. Juda ko'p yil deganda 10 yil deb o'ylamang. 1-2 yildan buyon ishlarimizni kuzatib borar ekan. Xudo xohlasa mana nasib qilib xonadoniga Andijon viloyati Asaka shahridan yetib keldik va xonadonni mana shunaqa zo'r holatda tunuka fon qilib berdik. Tunuka fondan tashqari bu xonadonni mana bu gipsokardon ishlarini ham qo'shimchasiga qilib berganmiz. Biz aytadigan narx ichida albatta mana shuni xizmati ham mavjud bo'ladi, hurmatli obunachilar. Ko'rishingiz mumkin, xudo xohlasa, juda ham zo'r holatda bo'lib chiqdi. Bu xonadonimizga hurmatli obunachilar mana bunaqa naqshdor gullardan ham qo'yib berganmiz. Bu gullarimiz ham bu uyimizni o'zgacha vid bilan juda ham chiroyli holatga keltirib qo'ydi, hurmatli obunachilar. Ko'rishingiz mumkin. Fasonlarimiz ham hozirgi 2026-yilgi trenddagi fasonda bo'ldi, hurmatli obunachilar. Mana bu regellarni tunukada o'rab berganmiz. Mana bu qosh shapkalari, ya'ni ichkari shapkalari ham oppoq rangda bo'ldi. Qaranglar, o'ta ham bagati holatda bo'lib chiqdi. Travertindan keyin ishoninglar, bizning tunuka fonishimiz ham o'zgacha bir ko'rinadi. Ya'ni chiroyli holatda bo'lib chiqadi, xudo xohlasa. Hozirda mana travertindan oldin ham yomon holatda bo'lib turmayapti, chiroyli holatda uyimizni o'zgartirib yuborgan. Ko'cha shapkalarini ham bir qator ko'rsatib o'taman hamda eng kulmaydigan vaziyat pullarini aytib o'taman. Ya'ni necha pulga bitirib berganimizni qaranglar, bu joylarni chotki holatda chiqarib berdi ustalarimiz. Mana hurmatli obunachilar, ko'ringlar, tekis chotki holatda bo'lib chiqqan. Xo'p, ko'cha shapkamiz endi mana bu tomonga men sig'mayman. Sizlarga mana yaqinlashtirib ko'rsataman ishimiz sifatini. Ko'ringlar mana hurmatli obunachilar, tekisligiga baho beringlar. Tekis holatda bo'lib chiqqan. Mana bu yerini ham tunuka fon qilib berganmiz. Mana bu yerdan burchak qilib bu tomonga o'tkazib yuborganmiz, hurmatli obunachilar. Mana darvozaxonadan kirishda qaranglar, tekis bo'lib turibdi o'rtalari ham. Xo'p, hurmatli obunachilar, bu xonadonimizga jami bo'lib tunukani rasxodiga hisoblaganda aynan mana shu siz ko'rgan yerlarga 198 kvadratga yaqin tunuka rasxod qildik. Aniqrog'i 197,5 kvadrat. Undan tashqari bu xonadonimizga 44 metrga yaqin gullardan qo'yib berdik. Gulimizni, ya'ni mana bu chekkadagi gulimizni 1 metrini 90 ming so'mdan, tunuka fonda 1 kvadrat metrini 140 ming so'mdan qilib berdik. Tunukamizni qalinligi 0,4 qalinlikda Samarqandda tunukasi, ya'ni SMS tunukadan foydalandik. Hozirda bu tunukamizga 12 yillik kafolat berilmoqda zavod tomonidan. Undan tashqari bu xonadonimizni 800 ming so'm atrofida gipsokardon ishlarini qilib berdik. Buni ham qo'shib hisoblaganda xonadon egasiga bizni qilib bergan ishlarimiz 32 million 200 ming so'mga tushdi, hurmatli obunachilar. Tunuka fon reyka samaralizasiya o'rnatish usta xizmati, gipsokardon xizmatlari, xo'p, naqshdor gullari. Bu naqshdor gulimiz MDF emas, MDFdan yaxshi mahsulot, issiqqa sovuqqa chidamli. 3-4 gullar suvga solib qo'ysangiz ham hech narsa qilmaydi, o'zini holatini yo'qotmaydi. Eng yaxshi mahsulotlardan foydalanamiz. Eslatib o'tmoqchiman, biz jamoamiz bilan birgalikda 7 yildan buyon xonadonlarga mana shunaqa chiroyli holatda tunuka fon ishlarini qilib kelmoqdamiz. Siz bizni qancha yildan buyon kuzatib borasiz? Albatta fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Bu biz uchun juda ham qiziq. Sababi biz siz uchun harakat qilmoqdamiz, ya'ni jamoamiz bilan birgalikda siz uchun mana shunaqa kerakli bo'lgan videolarni kun mobaynida chiqarib bormoqdamiz. Hurmatli obunachilar, har biringizni qadrlayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Bizni Andijon tunuka foni YouTube kanalimizni kuzatib boring.
Bizga obuna bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Qo'limdan kelgancha mahsulotlarimiz haqida, qilib bergan ishlarimiz haqida ma'lumot berishga harakat qildim. Hurmatli obunachilar, yana qanaqadir kamchiliklar qolgan bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib qoldirsanglar, keyingi videolarda to'g'rilab ketishga harakat qilaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. E'tiboringiz markazida har doimgidek Kamina usta Shohruxbek bo'ldi.